Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, bugungi mavzuyimiz aniqmas integrallar bo'ladi va e, aniqmas integrallarga doir ba'zi misollarni yechib ko'rsataman. Endi bu hozirgi anaqamiz praktika darsi bo'lganligi sababli faqat misollar yordamida tushuntirib berishga harakat qilaman. Endi ma'ruza darsimizni oldingi video darslarimiz orqali o'rganib olishlaringiz mumkin. Demak, birinchi integralda aniqmas integralda x darajasi n uchun formula yozgandik. X darajasi n uchun va dx bilan birga qo'llaniladi, bilamiz hammamiz. Xo'p, x darajasi n uchun formula quyidagicha. X ni darajasida aniqmas integralni topish uchun, demak, darajasiga 1 qo'shiladi. X darajasiga 1 qo'shiladi va o'sha qo'shilgan songa bo'linadi, ya'ni n plus 1 ga bo'linadi. N plus 1. Faqat bu yerda n o'rnida ixtiyoriy yana aytib ketishim kerak, va o'zgarmas c son qo'shib qo'yiladi. Buni sababi hosila olganimizda c sondan hosila 0 ga tengligi uchun c sonini o'rniga ixtiyoriy sonni qo'ya olamiz. Qo'ya olishimiz mumkin. Shuning uchun ixtiyoriy o'zgarmas c son qo'shib ketiladi. Va bu yerda n soni natural son bo'lishi shart emas, ixtiyoriy son bo'lishi mumkin, faqatgina minus 1dan farqli. Sababi nega? Agar minus 1 bo'lib qolsa, bu yerda biz boshqa formula yozgandik. Bu formulani ham yozib qo'yishim mumkin. U x darajasi minus 1 degani bu aslida 1 taqsim x degani edi. 1 taqsim x dx. Bu holatda bilamiz 1 taqsim x dx ko'rinishidagi integrallarni, bu 1 taqsim x ni boshlang'ich funksiyasi bor. Bu ln modulda x funksiya. Nega modul belgisini qo'yamiz? Sababi x larimiz manfiy bo'lganda ln funksiya aniqlanmagan. Shuning uchun ln ln funksiya argumenti musbat bo'lishi uchun, demak, x ni modul belgisiga olib qo'yamiz. Bu endi n o'rnida minus 1 ga teng bo'lgan holat. Endi bunga doir misol, masalan, bunaqa misol bo'lsin. Masalan, integralda x ni darajasida eng oddiylari, misol uchun 4 dx nima bo'ladi? Integrallaydigan bo'lsak, demak, x ni darajasiga 1 ni qo'shamiz, ya'ni 4 plus 1 darajada yoziladi albatta. 4 plus 1 taqsim mahrajida ham 4 plus 1, ya'ni kasr mahrajida ham yozamiz 4 plus 1 ni. Va o'zgarmas c sonni qo'shib qo'yishimiz kerak. Va endi kerak bo'lsa buni soddalashtirib qo'yishimiz mumkin. Soddalashtiradigan bo'lsak, x ni darajasida 5 bo'lib qoladi va undan mahrajida esa yana 5 hosil bo'ladi. Va o'zgarmas c son qo'shib qo'yiladi. Ana bu demak x darajasida n holatining n musbat bo'lgan holatiga misol. Xo'p, ana endi yana boshqa misol. Endi bu safar keyingi misolda bunaqa qilamiz. X ni darajasida n ni kasr son yoki umuman manfiy sonlar olishga harakat qilamiz. Qani, u holatda qanaqa ishlanadi? Xo'p, endi ikkinchi holat bunaqa bo'lsin, ikkinchi misol. Integralda misol uchun 3 darajali ildizda x ning masalan 4 darajasi bo'lsin. Mana bu holatda berilgan integral, aniqmas integralni hisoblashimiz kerak, dx. Bu holatda qanaqa ishlanadi? Shu haqida to'xtalib o'tamiz. Demak, bu misolni davom ettirishimiz uchun birinchidan biz bilishimiz kerak bo'lgan xossa bor. Bu xossani mana pastdan yozib qo'yaman. Ildiz ostida, n-chi darajali ildiz ostida bilamiz a sonining m-chi darajasi tursa, ya'ni darajasida m. Ildizning daraja ko'rsatkichi n, ildiz ostidagi ifodaning darajasi esa m bo'lsin. Bu holda biz bu anaqani ifodani quyidagicha yozishimiz mumkin. A
darajasida m taqsim n, ya'ni ildizning darajasi makrajda, sonni o'zining darajasi esa suratda yoziladi. Xuddi shu qoidani qo'llaydigan bo'lsak, biz misolimizda, ho'p, aniq emas integralimiz quyidagi ko'rinishga kelib qoladi. Integralda x ni darajasida 4 taqsim 3 bo'lib qoladi. Bilamiz, 4 taqsim 3. Chunki ildizning daraja ko'rsatkichi 3 makrajda yoziladi. X ni o'zining darajasi esa suratda. Dx ni o'zini yozib qo'yamiz. Va buni yana odatdagi formula kabi topishimiz mumkin. Nima bo'ladi? X ni darajasida hop 4 taqsim 3 ga 1 qo'shiladi. Ya'ni darajasiga 1 qo'shilardi. Shu qoidaga ko'ra biz darajasiga 1 ni qo'shamiz va o'sha songa bo'lamiz. Ya'ni 4 taqsim 3 plus 1 ga bo'lamiz va o'zgarmas c soni qo'shib qo'yamiz oxirida. Endi bu ifodani biz soddalashtirishimiz mumkin. Bu kasrlarni hamma biladi, qo'shish ayirishni. Shunda biz x ni darajasida mana bu 3. 4 taqsim 3 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak, 3 umumiy makraj bo'lib 1 ga ko'payadi va yuqoridagi suratdagi 4 ga qo'shilganda bizda x ni darajasida 7 taqsim 3 hosil bo'lar ekan. 7 taqsim 3 va buni makrajida ham 7 taqsim 3, chunki ikkita son bir-biri bilan teng edi. Va plus o'zgarmas c son qo'shib qo'yiladi. Endi biz bu yerda shakl almashtirishimiz mumkin. Qanaqa shakl almashadi? Bu yerda shakl almashishda bilamiz, asosiy kasr chizig'i mana uzun kasr chizig'i. Asosiy kasr chizig'ining makrajdagi son kasr bo'lsa, uning makrajdagi sonni suratiga olib chiqib yozishimiz mumkin. Ko'paytma bo'lib yuqoriga chiqadi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, biz x ni darajasini ildiz ko'rinishiga yozishimiz mumkin. Ya'ni 3 ni yuqoriga chiqazdik. Birinchi ish. Keyin x ni darajasida 7 taqsim 3 bor edi. Bu 3-darajali ildizda. Xo'p, x ning darajasida 7 degani aslida. Buni qaytarib yana o'z holiga, ya'ni ildizli holatiga qaytardim. Taqsim makrajida 7 va plus o'zgarmas c soni qo'shib qo'yilar ekan. Xo'p, endi keyingi holat bo'lishi mumkin. Keyingi holat manfiy darajalar bo'lishiga. Bunga ham bitta alohida misol bilan tushuntirib beraman. Mana misol sifatida olaylik. Xo'p, integralda xo'p, kasr ko'rinishida bo'lsin. Masalan, 1 taqsim x ning 3-darajasi bo'lsin mana. dx. Shu aniqmas integralni hisoblaylik. Bu aniqmas integralni hisoblashimiz uchun birinchidan bizda bitta xossasi bor, kasrni. Shu xossadan foydalanamiz. Shuning uchun buni alohida pastga yozib qo'yaman boshqa rang bilan. Ya'ni masalan 1 taqsim a sonining n-chi darajasi berilsa, biz buni a sonining minus n-chi darajasi ko'rinishida kasrsiz holatda yozishimiz mumkin. Va xuddi shu xossadan foydalanadigan bo'lsak, biz mana bu integralni ham barobar aniqmas integralda x ni darajasida minus 3 holatida yozib olishimiz mumkin suratida. dx. Endi savol tug'ilishi mumkin. Agar yuqoridagi birni o'rnida boshqa son bo'lsa-chi desa, o'sha son oldida turaveradi. Masalan, 2 taqsim x ning kubi bo'lsa, keyingi integralga o'tganda, mana bu yerda o'tganda 2 ko'paytirilgan x darajasi minus 3 bo'laveradi. Unda hech qanaqa muammolik joyi yo'q. Va bunda aniq integralni hisoblash, aniqmas integralni hisoblash formulasiga ko'ra darajasiga 1 ni qo'shaman. Ya'ni x darajasida minus 3 bor edi. Darajasiga 1 ni qo'shib, hop, xuddi shu songa bo'lishim kerak. Ya'ni minus 3 plus 1 soniga bo'lishimiz kerak. Va o'zgarmas c son odatdagidek qo'shib qo'yiladi. Va endi buni soddalashtiradigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? Demak, x ni darajasida minus 2 hosil bo'lib qoladi. Chunki minus 3 ga 1 ni qo'shsak, minus 2 taqsim makrajida minus 2 va o'zgarmas c son qo'shib qo'yiladi. Yoki buni oxirida kasr ko'rinishiga o'tkazib qo'yishimiz mumkin.
Bilamiz, kasr ko'rinishda yozmoqchi bo'lsak, mana yuqorida 1, makrajda esa -2 bor edi. Mana 2 ni yozaman. Faqat minusi odatda kasrni suratiga yoki kasrni oldiga qo'yiladi. Mana minusini yuqorida yozdim. Va x ni darajasida man 2 deb yozaman, makrajga olib tushib yozganim uchun. Va o'zgarmas s soni qo'shib qo'yilar ekan. Xo'p, demak darajali funksiyalarda mana shu holatlarda biz aniqmas integralni topishimiz mumkin.